Uy qurish bu juda ham katta ish. Bu uy qurishda eng muhim bosqich uni rejalashtirish, ya'ni uy qurilishidan oldin hamma joyini chizib, tayyor holga keltirish. Bugun biz Buxorodamiz. Aynan mana shunday qurilishidan oldin tayyor interyer dizayn qilingan holda qurilgan uydamiz. Bu uyda biz eshiklar, plintus va devor qoplamalari o'rnatib berganmiz. Avvalambor uyning interyeri haqida gaplashamiz. Uyning stili haqida gaplashadigan bo'lsak, uy neoklassik uslubida qurilgan. Neoklassikaning aynan eksklyuziv neoklassik uslubida qurilgan, sababi devorlarda dekorativ elementlardan foydalanilgan. Dekorativ elementlar interyerga hashamdorlikni bag'ishlaydi. Bu hashamdorlikning yaratilishida ham ustalarimizning mehnati tahsinga sazovor. Har bir devorga qarab turib, ustalarning mahoratiga o'zingiz baho bering. Xonalar uchun to'g'ri rang tanlash juda ham mushkul ish. Mehmonxona uchun tanlangan rangga o'zingiz baho bering. To'g'ri rang tanlash nafaqat dizayn uchun, balki funksional uchun ham juda ham muhim. O'ylashimcha, oshxona uchun tanlangan rang juda ham mos. Yog'ochdan ishlangan zinadan ko'tarilar ekansiz, sizni ikkinchi qavatda kattagina hol kutib oladi. Keling endi bu qavatning interyeri bilan tanishamiz. Oq va qora ranglar o'rtasidagi jang nafaqat shaxmatda, balki interyer dizaynlarda ham o'zini ko'rsatmoqda. Bu xona haqidagi fikrlarni sizlardan kutaman. Milliy uslubda ishlangan bu xonamizga o'zingiz baho bering. Eshik bu oddiy buyum emas. Uyimizdagi estetikani to'ldirib turuvchi dizaynning muhim elementi. Keling endi biz o'rnatib bergan eshiklar haqida gaplashamiz. Modeldagi eshigimizning 1,5 tabaqaligi va 1 tabaqali variantlarini o'rnatib berganmiz. Tilla rangdagi aksessuarlar va tilla rangdagi moldingga o'zingiz baho bering. Uyimizda birinchi qavatida mehmonxonaga va oshxonaga 226-modeldagi eshikni qo'yib berganmiz. Bu eshigimiz 222-modeldagi eshigimiz ham 2023, 2024 va bu yil ham trenddan tushmayotgan eshik hisoblanadi. Mijozimizning tanlovi, ya'ni bizning mehnatimizga o'zingiz kommentariyada baho bering. Sizga mukammal taklif bermoqchimiz. Siz istagan dizaynda, siz istagan mukammallikda va siz istagan o'lchamda eshiklarni tayyorlab beramiz. Akbar Rich, ko'ngil tinch.